Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yuqori sifatli Kino Time HD. Bugun biz sizlarga dramatik triller film haqida aytib beramiz. Filmda dahshatli katastrofa tufayli butun insoniyat qirilib ketadi, lekin faqatgina o'gay opa-ukalar mo'jiza tufayli omon qoladi. Insoniylikni davom ettirish uchun ukasi o'gay opasi bilan yaqinlik qilishga to'g'ri keldi. Voqealar rivojini albatta videoni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Siz qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Aytgancha, film nomini video davomida aytib o'tamiz. Film boshida Didak ismli bola radio eshitib, traktor ta'mirlayotganini ko'ramiz. Radiodagi xabarlarda esa yaqin orada kuchli issiqlik keltirib chiqaradigan va ko'plab sun'iy yo'ldoshlarni ishdan chiqaradigan quyosh bo'roni kutilayotganini aytiladi. Keyingi kadrda esa biz Alba ismli qiz o'z hayoti haqida video olayotganini ko'ramiz. Videoni tugatgach Alba bozorga boradi va u yerda onasi bilan savdo qilayotgan Didakni uchratadi. Ular bozorda bo'lganida osmonda har tomondan g'alati chaqmoqlar ko'rinadi. Alba uyga qaytganida otasi Barselonaga ketishga hozirlik ko'rayotgan edi. Tushdan keyin Alba aylanib yurganida bir nechta bezor yigitchalar Didakni kaltaklab, ko'lga irg'itishayotganini ko'rib qoladi. Didak suzishni bilmasligini bilgan qiz uni qutqarish uchun darhol suvga sakraydi. Ular suv ostidaligida osmon to'satdan qizarib, dahshatli bo'ron boshlanadi. Suvda bo'lishganligi sababli Alba va Didak bir necha soniya ichida butun boshli global ofat yuz berganini darrov payqashmaydi. Suvdan chiqishganda esa atrofni alanga va quyuq kul qoplaganini ko'rishadi. Qizning mototsikli ham yonib ketgandi. Shu sababli ular Didakning uyiga piyoda yo'l olishadi. U yerda esa biz bolaning onasi halok bo'lganini ko'ramiz. Keyin Albaning uyiga o'tishganida atrofda yonib ketgan mashinalar va ularning ichidagi odam jasadlariga ko'zlari tushadi. Ofatdan so'ng Alba Didakni otasi qoldirgan favqulodda vaziyat zaxiralarini olish uchun g'orga boshlaydi va ular o'sha yerda jon saqlab dam olishadi. Ertasi kuni Albaning uyiga qaytishganda u yer butkul vayron bo'lgan edi. Alba otasiga qo'ng'iroq qilmoqchi, ammo aloqa yo'q. Televizor va radio ham ishlamasdi. Hech qanday aloqa qolmagach, quyosh paneli orqali telefonni quvvatlaydi va boshqa tirik qolganlarni qidirish uchun shaharga borishga qaror qilishadi. Shaharda esa faqat vayrona va jasadlarga duch kelishadi. Didak jasadlardan taqinchoqlarini o'g'irlamoqchi bo'lganida, Alba uni to'xtatadi va ular shunchaki minishga yaroqli bo'lgan mototsiklni qidirishadi. Kutilmaganda Didak ehtiyotsizlik qilib, Albani turtib yuborganida, qiz o'tkir temir bo'lagiga urilib jarohat oladi. Keyin Alba mavjud bo'lgan tibbiy ashyolar bilan jarohatini davolaydi. Biroq yara battarlashib, qizning isitmasi ko'tarilib ketadi. Qiz butkul holsizlangach, unga antibiotik ukol kerakligini aytadi. Didak esa tun bo'lishiga qaramay, dori izlab shaharga yo'l oladi. Bir necha kunlik qidiruvlardan so'ng, Didak nihoyat dori topib keladi va allaqachon hushidan ketgan Albaga qo'l qiladi. Nihoyat bir necha kundan keyin Alba ko'zini ochadi. Didak esa uni quvonch bilan quchoqlaydi. Shundan keyin ular birga omon qolish uchun harakat qila boshlaydilar. Alba sabzavotlar yetishtiradi. Didak esa unga yordam beradi. Shuningdek, Alba qutqaruvchilar ko'rishi uchun oq bayroq ilib, hayotlarini kameraga yozib boradi. Kunlarning birida Didak karavotda qon ko'rib, vahimaga tushadi. Ammo Alba bu qizlar uchun odatiy tabiat holati ekanini tushuntiradi. Lekin Didak hali yosh bo'lgani uchun buni to'liq anglab yetmaydi. Vaqt o'tishi bilan ular bir-birlariga yanada bog'lanib qolishadi. Oradan yillar o'tadi va ikkalasi ham ulg'ayadi. Ayniqsa Didak, u baquvvat va kelishgan yigitga aylanadi. Bu esa ba'zida Albaga yoqib tushardi. Kunlarning birida Alba ekinlarni sug'orayotganida Didak atrofni kuzatib, to'satdan Albani yechinayotganini va qizning yarim yalang'och tanasini ko'rib, g'alati tuyg'uga beriladi. Keyin esa yigit qizga non yopishda ham yordamlashib, to'satdan qizni o'padi. Bundan ikkalasi ham g'alati hissiyot sezadi. Bu voqealardan keyin Alba bir paytlar unga shogird bo'lgan bola endi ko'p narsaga qodir bo'lganini, haqiqiy yigitga aylanganini tushunib yetadi va kutilganidek 2 yosh sho'xlik qilib qo'yadi. Oradan bir necha hafta o'tgach, Alba homiladorligini aytadi. Didak esa bu xabardan nihoyatda quvonadi, chunki bu kelajakka bo'lgan umid uyg'onganini anglatardi. Farzandlari dunyoga kelishini kutib, Alba tug'ruq va chaqaloq parvarish haqida o'rganadi va oylar o'tib, ular bola tug'ilishiga butkul tayyor bo'lishadi. Ko'zi yoriydigan vaqt kelganda, Didakning yordami bilan Alba to'ng'ich farzandini eson-omon dunyoga keltiradi va unga Kay deb ism qo'yishadi. Ertasi kuni Alba chaqaloqni emizayotganida, Didak bola nima emayotganiga qiziqib
qiziqib qaraydi va sutiga qo'lini tekkizib biroz tatib ko'radi. Ko'p o'tmay ular dengizda suzib kelayotgan kemani ko'rib qolishadi. Alba kemadagilarni o'ziga chorlash uchun darhol qo'l silkitadi. Kutilmaganda ular qirg'oqda tirik qolgan bir erkakni uchratib, darhol unga yordam berishadi. Jarohati davolangach, erkak minnatdorchilik bildirib, ularni bir quchoqlab qo'yishni so'raydi. Keyin erkak motori buzilib qolganini, kema langarini tashlaganida kuchli bo'ron urilib, suvga tushib ketganini aytib beradi. Erkak bir necha kun davomida kemasini ta'mirlash asnosida Alba va Didakka dengizda suzish hamda dehqonchilik sirlarini o'rgatadi. Shu sababli Alba bu cholni beixtiyor o'z otasiga o'xshatadi. Ammo kunlarning birida Didak Albani chol bilan yaqin bo'lib ketayotganidan rashk qila boshlaydi. Ayniqsa chol Alba chaqaloqni emizayotganida unga yashirincha qarab turganini ko'rib qolgach, shubhalari ortadi. Chol esa shunchaki o'z orolidan olib kelgan va salomatlikka foydali bo'lgan asalni ularga bermoqchi bo'lganini aytib, o'zini oqlaydi. Shunday bo'lsa-da, Didak tinchlana olmaydi va cholning kemasi tuzalganini aytib, undan ketishini so'raydi. Chol rozi bo'ladi, biroq ketishidan oldin minnatdorchilik belgisi sifatida Alba va Didakni kemasida kichik ziyofatga taklif qiladi. Alba esa Didak bilan maslahatlashmasdan darhol rozi bo'ladi. Ular chaqaloqni olib kemaga chiqishadi. Kemada birga kino tomosha qilib, kechani yaxshi o'tkazishadi. Biroq ertasi kuni dahshatli voqea yuz beradi. Didak kema qirg'oqdan uzoqlashayotganini payqaydi. Shu payt chol kutilmaganda uni dengizga itarib yuboradi. Shovqinni eshitgan Alba tashqariga chiqib, Didakni cho'kayotganini ko'rib, darhol qutqaruv nimchasini otib, o'zi ham suvga sakraydi. Ota-ona suvda bo'lganida, chol ularning chaqalog'ini olib qochib ketadi. Alba va Didak dahshatli qayg'uda qirg'oqqa qaytishga majbur bo'lishadi. Bir necha kun davomida tayyorgarlik ko'rib, kemani ta'mirlashadi va navigatsiya sirlarini o'rganishadi. Hamma narsa tayyor bo'lgach, bir necha soat davomida suzib, bir orolga duch kelishadi. U yerda esa o'sha cholning qayig'i turardi. Qayiqda hech kim bo'lmagani uchun ular qirg'oqqa tushib, atrofni ko'zdan kechirishga qaror qilishadi. O'zlari bilan qurol ham olishgandi. Ko'p o'tmay ular eski bir binoga duch kelishadi. Chol esa o'sha atrofda asal yig'ayotgan edi. Cholning chalg'iganidan foydalanib, Alba pastga tushganda, temir qafas ichida qulflab qo'yilgan bolasini topadi. Keyin esa qulflangan qafasni ochish uchun Didakning oldiga yuguradi. Lekin afsuski, ular ulgurmaslaridan chol ularni payqab, to'satdan Albaga tashlanib, qurolni tortib oladi. Noiloj ular cholning aytganiga bo'ysunishga majbur bo'lishadi. Alba bolasining yig'isini eshitib, bola och qolganini va uni emizib olishga ruxsat berishini so'raydi. Chol esa ruxsat beradi. Alba bolasini emizayotganida, chol uni zavq bilan tomosha qiladi. Keyin chol Didakni yo'q qilish uchun ortga qaytadi. Alba fursatdan foydalanib, bolasini olib qochishga urinadi. Chol esa qizni qochganini sezib ortidan tushadi. Sal o'tmay chol bir ovozda eshitadi. Qarasa, yerda bolaning videosi qo'yilgan telefon turibdi. Shunda chol Alba aslida Didakni qutqarishga ketganini tushunib, darhol ortga qaytadi. Chol yetib kelmasidan oldin qiz yashirincha Didakka kichik pichoq uzatishga ulguradi. Chol yana Albaga tahdid qila boshlaganda, holsiz bo'lishiga qaramay Didak bor kuchi bilan qarshilik ko'rsatadi. Biroq uning kuchi yetmaydi. Shu payt Alba qurolni olib, uni cholga o'qtaladi. Ammo o'q cholning faqat yelkasiga tegadi. Shunda chol qarshi hujumga o'tadi. Buni ko'rgan Didak zo'r-bazo'r o'rnidan turib, qo'liga ilingan asbob bilan cholga tashlanadi. Shiddatli olishuv boshlanadi va yakunda Didak o'z oilasini qutqarib, cholni gumdon qiladi. Keyin esa Didak so'nggi kuchi bilan bolasini quchoqlab o'padi. Jarohatlangan Alba ham darhol uning yoniga yugurib keladi. Ammo shu payt Didak to'satdan yerga yiqiladi. Ma'lum bo'lishicha, o'q uning ko'kragiga tekkan va bu Didakning o'limiga sabab bo'ldi. Yakunda Alba fojiali qarorlar va og'ir qismat sababli farzandi bilan mutlaq yolg'iz qoladi. Yillar o'tib, uning o'g'li Kay ulg'ayadi va otasining qiziqishlarini takrorlay boshlaydi. Bo'lib o'tgan voqealarga qaramay, Alba farzandi uchun yashashda davom etadi. Film esa shu yerda tugaydi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni, izoh qoldirishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Shunda keyingi qiziqarli kinolarni o'tkazib yubormaysiz.